Qizi bilan. Qizil kim? Qizil o'ldi. Qizil o'zi kim edi? Player. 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 Mana sen o'q terib yuribman. Mana menda ham o'qim tugadi, oltitagina. Voy voy, alo, buzishma kimsan? Kimmi? Sen. Nimaga? U hamma yo'g'ini. Bu faqat himoya qarabsan-da, ha? Va uni kuchaytirish ham bo'lar ekan. Siz ba'zisi narsa olsa bo'lar. Oh, Voy, ovqat qayerda sotadi? Akam bazasi turma. Tursin. Olsa bo'larku. Ha, bo'ladi. Mana sen bazinda yurmanglar. Nima olay? Mana masalan, o'q oldim rosa ham ko'p. Hozir killer bilan birga bir jang bo'ladi. Mana menga Obunachilar jang zo'r bo'ladi. Iya, bular hali ham ko'rib turibdi. Uxlashmoqchi Voy. qo'lishyapmiz. Hozir ishoring, yutaman obunachilar. Manichi? Sani ham qo'llaymiz. Mana Sen birdagina yetib ketamiz. Просто mani raqamim bor-da. Mani ham oldimga kelinglar. Jim tursin. Bora. Sizlarni ham ko'zlay. Okey. Qoch! Qoch deyapman. Kim? Aytmaydi. Vay! Demay qoldi. Joni ozginagina. Joni, uy, ozginchaligini. Yarimta yo'q. Rosta. O'zi Ya, bu g'irrom. E, qanaqa g'irrom endi? Ya, g'irromda. E, qoldinglar. ikki kishi. G'irromda bu. Men bilan Obunachilar, bu g'irrom bo'ldimi? G'irromda endi. Kommentariyga yozib ketinglar. Kelyapsiz mani oldimga? Ha. Qara, Sabi, men senga o'rgataman. E, oldi o'rgating. Cho'rgin. Qani qara yurishini. Ye, g'irrom bo'libdi, hozir shunisi. Boshqa yo'q. Yo'q. Keyingisi, keyingi. Yutqizasan, Sabi, nima kerak bor, o'yla. Maqti, farqi yo'q, yutqazsam yutqazaverma. Sabi, yutqizasan. Maqti yutqazsam yutqazay. Yurmayapti bu ham. Qo'llaysan, bilan. Voy jallo. O'lishmi? Yo'q. Bir kamonni qoqib qo'ydik-ku. Yaxshi. Kamonni yaqinlashtirma bu. Voh jallod, merganmisan? Senga o'rgatib kelaylik. Eshitdim. Ko'rmasdan aylanib o'ting. Ya, adashdik. Adashdik. San surilding, bitta player surildingmi? Ya bu menga qarab turibdi-da. Voy jallod, qanaqa qilib? Yo, orqaga qaytish kerak. Hozir menda ideyalar qolmadi. Hozir qara. Hozir men buni qanaqa qilib yengish yo'lini bilaman. Va menda o 13 ta zumrad bemalol yetar. Hozir qaytib kelaman. Ungacha narsalarni yig'ishtirib o'zing o'lishga tayyorlanaver. Hoppala o'zim ekan. Hozir o'lishga tayyorlanib turibman. O'zimni akam to'rttadan o'qim qolibdi-ku. Ya, bosh kiyim olish kerak edi. Nega? Oyoq kiyim olib qo'yaman. Oyoq kiyimim bor edi. Mana o'ylagan edim. Wow. Bo'ldi. Endi beki yedik. Sabi, Menimcha bu ikki qism, ikkita qismga bo'lsam kerak. Hop. Steak. Zerikdim. Rom bo'ldi oyim. Boshqatdan qilaylik, iltimos. Yo'q, Izmirda qayerda? Markazda? Markazda sotadimi? Hı? Bilmayman. Ey, joy. He, hozir. Tur. Izmirat, ha, to'rtta chekada ham sotadi. Bilaman. Aylanki, beki yana Samir otadi. To'rttala. Nima yeyishingizni qiling. Endi bilgan bu qanaqa. Men buni bitta tushirib olishdan qo'rqaman endi. Voy! Yo my god. Hozir tushirib yuboradi. Yaxshi. Dardi. Qo'ying, qo'ying buni. Hozir ittaraman-da. Oh, jillot. Oh. Sizni qalqoningiz bor, meni ham qalqonim bor. Faqat meniki ishlamaydi. G'irrom bo'ldi lekin obunachilar. G'irrom deb qo'yinglar, kimlar yaxshi ko'rsanglar. G'irrom emas. G'irrom deb qo'yinglar agar. G'irrom demaydi. To'ppa-to'g'ri ketyapti deydi. Killer muxlislar ko'pmi, Samirimi? Kommentariyaga yozib qo'yamiz. A, brat. O'ldim. Men qalqonim Yomon qilyaptimi? O'tir. Uy, killer yomon o'ynayaptimi lekin? Yo'q. Bo'lmas. Shogirdimga o'xshamayapti. Voy, ishqirt. Ay, Sendan yaxshi o'ynayman, Ishon. bizga bilimsizlar. Ey, zo'raman, просто g'irrom bo'ldi bu. Do'stlar, sug'urroqmi? Kim unga aytdi savdolasi deb? Qaramaydimi? O'ldim. O'libki. O'ldi aka rostini. Mani kazovatim to'rtta jonimda. Bilaman. Shu yerda. So'ysa sakra. Ya, sakrasam o'laman. Aka bo'ldi, rivojlan bo'ldi. Rivojlanib bo'ldi. U faqat Voy, o'zi rost. Sindim. Endi o'zing o'lsang bo'ldi. Haligi blok qo'yib yubordi. Qilich nanglating. Kella. Tepaga chiq. Ke. Ke davay. Oxirigacha urish endi. Yutib qo'ysa qolib qolaman. O'lasiz, ikkitanglarda ham. Yo'q. I, yutib qo'ysa bo'ldi. Ha, nima bo'ldi? Ikkinchi raund olamizmi? Men ikkinchi o'rinman. Ikkinchi raund olamizmi? Bo'ldi. Men ikkinchi o'rinman. Bo'ldi, yutdingiz. Endi qanaqa chiqamiz? O'ling pastga tushib. Kazovatingiz yo'q. O'ling pastga tushib. O'lay. Bo'ldi, biz killer imperator yutdi, alvido. Voy jallod, tayyorgarligi menda bitta. Eng zo'r narsa mana uyda. Da. Top 2daman. Top Da, hammasi o'tdami? top 2daman. Top 2. Sanlam yiqilib o'llaring. Biza tepadamiz avvalo. Ana tugmani bos. Bos tugma. Top 2daman men. Men o'sha tayda ana tugmani bosib qaytdim. Da. Tugma bosing. Bos tugma. Men top 2daman, men top 2da. Bos sosmay tur. Boslamay tur. Deylar. Bir o'lik. Uni ketdi yana bitta. Oy, kirmay tur. Player ham kirib olsin. Da. 1 Men 2 sakradim. 3 ketdi, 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 ketdi. Hali ikkinchi raundda kimga ovoz berasizlar? Kommentariyaga yozib ketinglar. Ha, biza aytib qoldik hamma. Ha, lobbiga bosasan-da. Lobbi bosinglar. Bos. Qaysi lobbi? Qochib tursang topamizda, qoch. Qoching Kim player. yotib olgan, ha? Player. San. Player. Player. Player suril. Yo'qol. Suril. Yo'qol. Men ham kirib ketdim. Nima menga bosilmayapti? Mana. Boring. Aka, da. Qaytadan kir. Давай. Yana boshqadan boshlaymiz. Iya. Bo'ldi, manimcha bir martalik bu o'yin. Yana boshqacha mirochaylik. Hop, ya bo'ldi, yetari. Ay, yana o'ynaylik. Yo, yana o'ynaylik. Endi yertama bu o'yin g'irrom bo'ldi. Buni o'ynaysiz. Hop, bo'pti. O'ynaylik yana. O'sh. Ochiq qaytadan kiramiz bo'lsa. Videoni shu joyida to'xtatamiz. Nimaga? Alvido. Keyin hozir undan keyingisini yana. Ana endi boshlandi manimcha. Ya, qarang, qarang, ketdik. Sekin. Yo'q, hali. Arena yangilanmaganda. Bilan ingliz tili. Qani qochchi, men o'zim pulim bor, mani 50 ta coinim bor. Mana 50 ta coinim bor. Xo'sh, bu coinga qanaqa qilib yangilasa bo'ladi? Coin, qani coin? Bo'ldi, chiqib qaytadan kiramiz. Bo'pti, obunachilar bo'pti. Hali buni ikkinchi qismini ham chiqaraman. Hamma xayrlashsin. Hozir kiramiz biz. Ha, hozir kiramiz. Ikkinchi qismga. Ha. Ikkinchi qismga. Bo'pti, Aziz jigarlar. do'stlar, o'sha killer Minecraft bo'ldi. Va Obuna bosinglar. Player xayrlashib qo'y, player. Xayr. Ana hammaga xayr, uncha ko'p gap emas va Samir. Xayrlash. Bo'pti, do'stlar, men chiqib ketdim o'yindan lekin. Bo'pti. Hozir kiramiz. Hozir kiramiz 5 minut yangi.